Hammaga hello do'stlar, sizlar bilan o'sha Interesting MC kanali. Bugun biz 25 kunlik videomizning ikkinchi kuni, ya'ni ikkinchi qismini olamiz. Bugun ham 3 kun video qilamiz. Videomiz qiziqarliroq bo'lishi uchun mening bilan ukam salomlashib qo'y. Hammaga salom do'stlar, sizlar. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Abdulaziz do'stlar. Bolalar bu sizlar bilgan o'sha Ahmad Aliyev. Qoch. Bolalar bu короче haligi boy va kambag'alda tushib bergan bo'ladi. Bolalar mana shu videoda 50 ta like qilsa, boy va kambag'alda ikkinchi qismini chiqaramiz tezroq. Shuning uchun like bosib qo'yinglar, to'g'rimi uka? Albatta tezroq like bossanglar va ikkinchi qismini ko'rasizlar. Ikkinchi qism bundan ham zo'r bo'ladi, shaharlarga ketgan. Короче, bolalar biz kunimiz o'tdi. Men o'sha joydan boshlayman videoni ham. Menga ukam sherik bo'ladi. Agarda birinchi qismini ko'rmagan bo'lsanglar, shuni kanalimga o'tib ko'rishinglar mumkin. Bu qismida ukam menga yordam beradi, to'g'rimi uka? Albatta. Biz videoni boshladik. Kunimiz ketgan, birinchi kun deb albatta yozib qo'yaman. Kattagina uy qurib, bolalarga cho'tka qilaman. Uka, men bu uylarda narsalar qishloqdan olib keldimda. Короче, senga ish aytaymi? Ishni zo'r emas edi. Ayta qum bormasini pishirish kerak. Hozir pishiraman. Qorning ochmi, to'qmi? Qornim to'q. Mana senga saxiy bo'lish kerak odam. Qorning och yeysan, steak bor. Bolta. Mana senga ozgina qolibdi. Ishlatib turgin, yangi yasab kelaman. Bola video yoqsa, like podpiska yozib qo'yinglar. Agar shu videoda ham o'sha 50 ta like qilsa, boy kambag'al ikkinchi qismini ham olamiz. Keyingi videolarimiz ham ukam bilan chiqarishi mumkin, короче, shunaqa. Uka, to'g'rimi? Albatta, kanalga obuna bo'lib, videoga like bosing va men ham kanalimga obuna bo'ling. To'g'ri, buni ham o'zining kanali bor. Ya'ni Ahmad Aliyev PUBG. Bola shu Ahmad Aliyev Craft o'zgartiribdi. Bola podpiska yozib qo'yinglar, biz birga bo'lishimizga oz qoldik. Shu videoda 50 ta like qolsa, ikkinchi qism ham chiqadi boy kambag'alda. Yana ukam bilan ko'proq videolar qilamiz. Uka, kechqurun. Albatta, agarda biz birga bo'lsak, sizlarga zo'r yangilik bor va katta bitta zo'r video olib qo'yamiz. Agarda bolalar birga bo'lsak, biz stream qilamiz va streamda server ochib obunachilar bilan birga o'ynaymiz. Короче, ukam bo'ladi, oshnam bo'ladi, hamma taniydi. O'shalar bilan birga server ochib o'ynaymiz. Uka, bu yopma betdi. Katta deraza qilamiz bu ikkalasini. Katta deraza bo'lmaydi. Nimaga bo'lmaydi? Katta deraza uy yopiqroq bo'lib turishi kerak. Короче, men deraza qo'yaman bolalar bekka. Birinchi kunimiz ketyapti hozir. Ya'ni bitta deraza, mana derazani sindirib olamiz. Kechqurun bo'lsa, uyda nima qilaylik? uxlab olmagina. Ikki etajli qilib qo'yamiz. Ikkalamizga it vaqib olamiz. Yo'q, ikki etajli emas, hozircha bir etajli ham bo'laveradi. Ikkalamizga it vaqib olamiz. Короче, bolalar video yoqayotgan bo'lsa, hozirroq like bosib qo'yinglar. Men polni toshdan qilib chiqaman. Toshim bormikin? Hozir menda tosh yo'q ekan. Pol yog'ochdan bo'lishi kerak. Yo'q, men tosh zaki o'tadigan qilamiz. Obunachilar yoz polni toshdan qilib chiqaman. Bu yerda menda tosh lopata bor, lopatka ya'ni. Chiroyli bo'lishi uchun polni toshdan qilamiz. Yo'q, polni yog'ochdan qilish yaxshiroq edi. Yo'q, men isketyapman, короче. Yo'q, yog'och yaxshiroq turardi. Yog'och yaxshi, unda yog'oching bo'lsa bermay qilib turaman bu ishlarni. Sen ko'proq yog'och topib kel. Mana. Yog'oching bo'lsa ber. Men senga toshlar beraman. Bu toshlardan o'zingga aslahalar yasab, yog'ochlar ko'proq olib kel. Короче, bunda ham katta foydasi tegadi menga, videolarımizga. Bu ekanni ham qilaveraylikchi. To'xtab turinglar. Короче, eshikdan keyin qo'yaveramiz. Bu yerda hozir menda yog'och yetarli. Tekirga olib turib, nima qilyapsan? Menga ham bitta nima yasab berasan? Nima demoqchi edim? Tapor. Daraxtni birga chopamiz. Ikkiga daraxt chopgan bo'lamiz. Короче, bo'ldi. Ana sindirib turaylik. Pechkani ham ko'proq qo'yishimiz kerak. Sindirib turib, yo'q, voy, noto'g'ri sindiryapman. Uka, sen qo'y go'shti bormi? Iya, sandiqqa qarasang, qo'yning juni bor. O'shandan o'zingga yotoq qilib ol. Asha sandiqda yotoq bor. Nima? Mana yerda yog'och qilib turing. Bo'ldi. Yotoq qo'yib olaman, span qilib qo'y o'zim. Eshikni buzardi. Men yog'och qo'yatiradim o'sha yerga. Ana sandiqda jun bor uka.
shu junni olib ikkita oppoq yotoq yasak ikkalamizga. Ikki dona Birla yog'och berib yotgan. turing. Ikki dona. Ko'pgina. 2 dona alginaqa. Yog'och, nima? Daraxt o'zing yog'och qilib olasan. Universitetdan men degan. Versa kerak emas. Bularni olamiz. Bola video qiziqarli bo'lsa, hozirroq like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Har kuni bittadan video chiqarib boraman. Bola 3 kunda Minecraftda 3 kunlik videoni 1 kunda chiqaryapman. Shuni bitta hisoblasak, 65 kun videoni qilaman ekan Minecraft o'zida. Hayotda esa 25 kun. Shuning uchun shuncha mehnatga yarasha bitta like va obuna bo'lib qo'yinglar. Men shu oy, mart oyi, ya'ni ro'za oyi tugagungacha 2000 ta obunachi bo'lishim kerak. Uka nima deysiz, 2000 ta bo'la olamizmi? Albatta bo'la olamiz. Nasib qilsa, pechkani taynab olding? Bu nimaga qo'yib qo'yding? Yo'q, to'g'ri. Yo'qchi, menga tapor berib tur. Tapor yo'q, yesa olaman. Men tarvuz olib kelganman qishloqdan, o'sha tarvuzlardan ye. Muzdakkina yaxtak. Qorning ochganda. Menga nima kerak edi? Valloh hozir men maza qilib tarvuz yeyman. Senga ham 32 ta tarvuz qoldi, uka birga yeymiz. Qorning ochmi? Yo'q. Oh, mazza. Qip-qizil tarvuz. Tarvuz bo'ldi. Hozir bu uyimizning. Endi men uyning oldlarini yog'och qilib chiqaymikan, toshmi? Hozir kechqurun tushsa tezroq bitta skelet to'ldirmoqchi. Tushdi baq olish niyatim bor. Uyim oldidan ketmayapti-da bu. Menga juda ham yoqib qoldi. Uyimizga yotoqqa spawn qilib qo'ying o'zingiz. Qo'yib qo'ydim. Ikkita qo'y. Bo'ldi, eski joyingizga. Bola videoni oxirigacha ko'rib turib, oxirida uyimizga 10 dan ana eski joyingizga spawn baho berasizlar. Ana eski joyingizga. Bo'ldi, spawn qilib qo'ydim. Yo'qchi, biz hozir hamma narsamiz yetarli. Toshimiz bormi ekan? Ko'proq pechka bilan sandiq bersanglar yasaymiz. Tosh olib kel. Hozir tosh. Hozir kun botyapti. Bizni birinchi, ya'ni 4-kunimiz tugashiga oz qolyapti, bola. Minecraftning kuniga hisoblab boraman. Oxirgi videoda 3-kun edi, endi 4-kunimiz tugayapti. Agar videoni ko'rmagan bo'lsangiz, hozirroq o'tib ko'rib qo'yishingiz xohlardim, chunki tushunmaysiz bo'lmasa obunachilar bir uxlayveramiz uka. Bo'ldi, uxlab. Ikkinchi kunni o'tiramiz. Qani yot. Keyin tomlarni yopgan daraxt chopib kelamiz. Oh, mazza uxlayapti. Uxlash bunchalik mazza. Turdim uka, nima gaplar? Yaxshi dam oldingmi? Kerak shu tomni cho'tga qilamiz. Bola skelet o'ldirishdan chiqib keyingisi nima? Fakirlar ham olib keldim, ishlatyapsan ekan yaxshi. Men oldini o'yib chiqaymi ekan, bitta chiroyliroq qilardim, daraxtni ostida yo'qotaman. Ko'mir kerak emas. Kerakchi uka, tapor berib turgan, tapor yasadingmi hali? Yo'q, tapor yasagan yo'q. Men anaqaga tushib ketyapman konga, betonga. To'xta, birga tushib ketamiz, u yerda zo'rg'ala bo'lishim. O'zim tushib qolaman. Toshab o'tasanmi? Uka, men qishloqdan haligaqa dekoratsiyalar olib keldim, lekin qo'yib ishlatib ko'raymi oddiy sandiqdan ko'ra? Qayerga qo'ysam ekan? Har xil dekoratsiyalar olib kelganman. Videomiz qiziqarliroq bo'lishi uchun. Ash tepaga qo'yaymi? Tepaga qo'yaman unda. Bu fakilni olamiz. Obunachilar ukam hozir konga tushib ketdi. Narsa olib kelgani, ungacha biz uyni yaxshiroq qilib turamiz. Hozir tapor yasash esdan chiqibdi-da. Tapor yasab olaydi. Mana dekoratsiya cho'tki turibdi. Bu yerga ham narsalarimizni qo'yishimiz mumkin. Mana versak. Bu yerdan men o'zimga cho'pim yo'q ekan. Cho'p. Bu yerdan tapor. Bitta kirka yasab olaman. Ruch qo'ygan narsalarni shu tepaga bu dekoratsiyani qo'yamiz. Tashqarilarni nima qilaman? Tashqarini toshdan qilamanki, yog'och bo'lmaydi, toshdan qilaman. Menda qizil daraxt bor ekan. Ruch narsalarni bekka qo'yib chiqamiz. Ukam hozir ko'pgina tosh olib kelsa, biz polni past toshdan qilib chiqamiz tashqarini. Agarda hali vaqtimiz bo'lsa, tepani tomda yopib, 2 etajli uy qurishga ham hali vaqtimiz yetadi. Ungacha men bu yerdan tozalab turaman. Ukam kelib qolar hozir.
Men aytdim, tosh bor ekan, u uzoqqa ketib borib tura qoldi. Короче, Valla o'sha gap shu videoda 50 ta like yig'ilsa, короче 50 ta like yig'ilsa, Voy kambag'allik ikkinchi qismi chiqadi. Keyin keyingi videolarimiz ham ukam bilan qiziqarliroq qilib olishga harakat qilaman. Agar sizlar like to'plab olsanglar. Valla bu qiyin mas'ullar uchun hoziroq like bosib qo'yinglar. Ukam kelib qoldimikin? Uka keldingmi? Ha. Menga toshlar olib keldingmi? Короче, mashaqa qilmoqchiman. Mana shu pastni o'yib chiqaman. O, pastni o'yaman-da. Qayerga bording? Buncha toshni qaydan olib kelding? Ha, aytgancha men almos ham topdim. Yo. To'xta. Cho'ta senda kreativlik kelyapti, uka. Halol o'ynayman deganman, men kreativ narsa olmayman deganman. To'g'risini ayt. Kreativ emas. Ramazon oyida to'g'risini ayt. Kreativdan oldingmi? Kreativ emas. Ramazon oyida alda bo'lmaydi, uka. To'g'risini ayt, kreativdan oldingmi? Ha. Yo'qot bularni. Men obunachilarga va'da berganman 25 kun. Kreativdan faqat survival narsa olaman deb. Toshlarga o'zim yiqqanman. Toshga ishonaman, lekin uni yo'qotgan. Qayta bu narsalarga tegma. Uka, tezroq kelganda. Past to'lni toshdan qilib chiqamiz, cho'tki bo'ladi. Tomlarni yopamiz. Senga cho'tki ish bor keyin. Obunachilar uka hapolmaysizlar, shunaqa fe'li bor. Kreativdan zerikib ketgan shekilli kreativdan narsa olyapti ekan. Короче, men bu yerdan uka senga ish zo'ri bor, pechka yasaymiz. Yurgin-da. Ko'chaga chiqamiz. Kelyapsan? Yo'q. Uka, keyin tezroq. Hamma narsalarni tashlab yubording-a, olmoslarni. Senga ishni zo'ri. Hozir mana uni toporni olib, bu daraxtlarni yonboshdagi hamma daraxtlarni xalaqit bergan daraxtlarni chopib tashlayman, bo'ptimi? Uyimiz keng va chiroyli bo'ladi. Keyin yonboshiga yana bitta uy quramiz senga. 1 sekund. Obunachilar sen uchun nima qiladi? Like bosadi va birga maza qilib yashaymiz. Biz 25 kun video oynaymiz, zerikmaymiz. Ungacha men lopatkalab ishlarni o'yib chiqaman. Xo'sh, biz pechkamizni qo'yamiz bu yerga. Olma tushdi. Olma tushgan bo'lsa yaxshi. Kerak narsalar qo'yib qo'yadi obunachilar. Uka keyinda men senga zo'r narsa kelganman. Men qishloqdan kelgan dekoratsiya kelganman-da uy uchun. O tepadagi sandiqni ko'rdingmi? Menga qara. Menga qara, senga qara. Ha. O sandiqni ko'rdingmi? Qishloqdan olib keldim-da shuni. Zo'r. Oyil sizdan zo'r yo'q. Og'a sizdan zo'r yo'q deydimi? Короче, men lopatkasam yapman. Valla lopatkas. Yog'ochim qolmabdi-yu, nega? Yog'ochim qolmabdi. Bitta temir topib oldim. Uni ham nima qilish bilmasam. Qalqon shit yasab oldim. Obetdan buni yasaymiz va bratishga ishlar qalay ketyapti? Hozir o'sha ikkinchi kundamiz biz. Nimaga buni daraxt qo'yib chiqding? Daraxt qilma. Toshni bekor sen ovorga eldimmi? Lapatka ol, lapata. Lapata esa ol, lapata. Uka daraxt qilmagan, toshdan qilamiz, chiroyliroq chiqadi yerda. Valla bundan oldingi videoda ham aytganman, kimgadir shu shader kerak bo'lsa, shunaqa tiniq mana atmosferani ko'rishingiz mumkin. Bomba, quyosh qaranglar, dumdumaloq. Kerak bo'lsa, izohlarda shader so'zini yozib qoldirsanglar, o'zim qaydan o'rnatganimni, qanaqa tortganimni yoki Telegram gruppamga tashlab qo'yaman. Shuning uchun like va obuna bo'lib turib, shader so'zini yozinglar kerak bo'lsa albatta. Mana ham yer o'yladim. Nima? Yer. Ikkalamiz tezda tugataveramiz, u bizga ish emas. Короче, unaqa polni qilib yubormay mashinaga ketadi. Men bu yerlar. Tosh qilamizmi? Ha, men senga tosh beraymi? Senga bir sak toshmi? Toshni olki. Bu yerda tosh, men bu yoqda yog'ochlarni sindirib turaman. Nimaga taporing bormi, tapor? Tapor bor. Tapor berib tur menga. Ana. Qani?
qo'yib qo'yganlaringni yo'qotaydi. Yetib o'tiribdi. Kechqurun bo'lsa menga eslatib qo'ying. Skeletni olib kuchukba qolaylik biz. O'sha rangli kuchuklar ikkita yuribdi. Rasha menga yoqib qoldi shular baqolar. Sen daraxtlar hammasini chop bo'ldingmi aniq? Senga aytilgan ishni to'g'ri bajarding. Nega meni oldimga kelgan uka? Sen nima chala qilyapsan? Obunachilar bu meni oldimga kelgan uka voy. Menga qara. Ko'zimga qara. Nima? Sen nima aytilgan ishlar qilyapsan bola bu? Chalish qilyapti buni. Haydamizmi yo? Qiziqarli javob. Bratishga yurgin-da senga. Menga ish aytgandim, uni qo'yib tur. Men haqi. Bu orqani sindir, senga ham uyqur bo'lmoqchi edim men. Ikkalasini ham yo'qot. Bu yoqda men qilib turaveraman o'zim. Kepasini ham o'gin lopatkada. Bola bu chalish qilyapti, nima bo'lmaslar. Nima qilay? Nima meni uryapsan? Mazza qilmayapsizmi? Ish yurib. Kelib chukammisan, qilasan bor yo'q. Shu. Bor ishini qil. Biz videoni qilamiz bu yerda. Keyin boshqa qishloq topishimiz kerak qishloq. Ha? Mana sizlarning. Nimaga? Qayga? Men ketdim. Qayga ketyapsan? Yo bola bu uyimizga ketvormoqchi. Uni biz ataylab videoni ham chaqirdik, u ketvoryapti. Yer shu qayga ketyapti, ha? Bo'lmadimi? Qayga? Qayga ketyapsan uka? To'xta. Yo bola bu rostdan ketvoryapti shekilli. Nima buni bo'lyapti? Arzlab qoldi ish aytsak. Men buncha ishlar o'zim qilib yuribman. Yo obunachilar yomg'ir ham yog'ib, ukam ketdi. Nima qilarkan endi yomg'irda? Biz o'zimiz ishimizni davom ettiramiz. Endi nima bo'ladi? Kerochi bola biz ishimizni tugatamiz. Kecham tushyapti, ukam bilan uxlashim kerak edi men lekin. Obunachilar kech tushib qoldi. Ukam bironta zombilar yeb tashladimi ekan, kech tushib ketdi. Biz mana shu yo'lga qarab kelaylikchi. Nima qilyapti? Voy uka. Uxlab qopti, uyg'otmaymiz. Obunachilar nima bo'ldi? Kech tushganda uxlab qopti. Ey, tur. Ko'chada yotma. Uyg'on. Uyg'on uka. Yomg'irda shalaba bo'lib ketibsan. Nima ko'chada yotibsan? Men uyimdan haydamadimmi seni? Ozgina ishi ham qochib ketaverami? Yur uka, ish aytmayman bo'pti, mayli bitta daraxt chopib qo'ysang bo'l. Men ketdim. To'xta, bo'pti, ish bermayman, yur. Birga yotamiz. Yur sen skelet topaylik, skelet. It baqamiz biz. Ket toshlarni, hatto ham mana toshlarni qurishib qo'y. Uni arasilik qilma, bola ukam ishga yetishmayapti, charchab qolib shekilli uyga kirib uxlab oladi. Endi nima qilamiz? Ukam uxlayapsan? Yo'q, ukam uxlayapti ekan, ungacha men o'zim ish qilib turaman. Bola bu yaxshi qo'lam. G'alati qo'yolmayapman. Ertalab tursang ukam bilan birga qilamiz, bola. Bizning ikkinchi deyman, 5-kunimiz ham tugayapti. Endi montajda qilib qo'yaman. Anaqa bilmayapman, tepada yozib qolaman. Ko'rib ukam mazza uxlayapti. Men ham uxlayman, endi nima qilamiz? Mazza qilib uxlayman. Yo, uyqudan turdim. Mana nihoyat assalomu alaykum hammaga. Bola bizning 6-kunimiz boshlandi. Yo, uka turdingmi? Nima gap? Kechqurun ancha charchab qolibsan, ko'chada yotib shalaba bo'lib. Qorning ochdimi? Gapirmaysanmi nima? Arazlading mendan. Yo'q, qorin ochdi xolos. Meniki ham ochib ketdi. Erta mangalik qilmadim. Bola mazza qilib ukam bilan tarvuz yeymiz. Tarvuz time. Uka sen lekin kechqurun sen yo'qolding, men yaxshi ish qila olmadim lekin. Uka mazza qilib ish qilayotgan sen bilan gaplashib, ish buyurib. Kerochi, ashitda endi o'zing tugatishaverasan. Men nima qilmoqchi edim? Yo'q. Men dekoratsiya qilib keldim, ishlata olmaydigan bo'ldi-ku. Men bu yerda ham tosh chiqib chiqaman, sen uchun yana bitta yukuramiz. Kerochi, mana shuni qo'yib chiqsam obunachilar chotki. Bu qo'y nima qilyapti?
Ishni qilib chiqsam ukamga ham uy yetarkan. Uka ish qilyapsanmi? Ukam qani? Daraxt chopgani ketdimikan bu? Yo'q-ku. Ukam yo'q-ku, daraxt chopgani ketib bor shekilli. Mayli, endi nima qilamiz? O'zimiz tugab turamiz. Yo'q, bola bu nima? Sehr yarmi? Qoch. Eshikni ham bekitib. Men sehrlab qo'ydim. Uyga kiramiz. Keluvchi qornim ochib ketdi. Sehr yar qaydan kelib oldi endi, bola. Biz go'shimiz, tarvuz yeyman. Afshi, tarvuz bo'lmadi. Maza qilib go'shimiz. Nima aytib qo'ydim, usham kelmayapti. Uka, qanaqa paydo bo'lding? Biroz nima qilib yurding? Nima bo'lyapti sizga? Bilmadim, men zahar bormi, bir narsa bor, sehrgar meni sehrlab qo'ydi. 6 soniya qolibdi. Bo'ldi, hozir yomon qilaman. Qisib turishdi. Uyga tezroq ishimiz tugatmasa, obunachilar ham zerikib qolyapti. Nanaqa qarab turing. Eshitib bekitib qo'y. Nanaqa ichkariga kirib turing. Nimaga? Kirib turing. Sehrgar bilan o'zing gaplashasan. O'z jonim os urmagin. Maka. Valla ukamizni xalqqa oraman deyapti. Yo'yaman deyapti sehrgar. Yo'q, men o'zim ishimni qilib turaman. Harakatda baraka. Yo'q, yo'y bording uni. Uka, senga uy quryapmiz. Toshing bormi? Tosh beraymi? Yo sandiqdan oldingmi? Men daraxt chopib keldim. Zaharlanganman. Bitta jonni yarim qolgan. Keluvchi uka nima bo'lsa ishing to'xtamas. Ish daraxt. Voy. Zaharlanganmisa qiziqmasmi? Tuzalasan. Bu hayot ishlash kerak. To'g'rimi obunachilar? Harakatda baraka, puling ko'p bo'ladi. Senga uy quryapmiz mana yerda, ukam bilan videoni qilyapmiz mana shu deb ukam bilan. Senga uy qurib bersam, sen ish qilaman desang. Go'shtlarni yeb ketyapsan meni. Bir oylik. Keluvchi bola. Men. Keluvchi bola ishlatma. Hozirroq like bosing. Ha, nima deyapsan? Men daraxt chopib kelgan ketdim ertalab. Chopdingmi? Qancha bu? Ahi? Ha. Asa kim bilan o'ynash? Ha. Bir dona berdim shunda menga. Qani. Bir dona-ku o'zingga tiqib qol. Bir dona beribmanmi? Bir stak berdim. Chopib keldim bir stak. Voy-boyu. Bir stak chopib keldingmi? Ha. Men buni daraxtga aylantirib yarimini qo'yganini nima qilib tur? Menga uy quramiz sen kerak. Men ketdim betonga. Betonimiz yetarli mayaqki. Uka, ashunlar daraxtga aylantirasan, yarimini terakma daraxt turib, qo'ygani qolsin. Menga uy quramiz senga chiroyli. Yo'q, obunachilar bu ittamini chiqib ketdi. Daraxt chopib kelibdi. Men qo'y. Go'sht degani. Keluvchi uka tezroq bu maytda go'sham tayyor qilib qo'yib pishirish kerak. Mana shu qo'lim to'g'ri qo'yib qo'y. Toshim tugabdi bu yerda bor. Hali bir stack osh toshimiz bor. Xavotirga o'rin yo'q. Keluvchi uka menikini poli bor-ku. Menikini poli yog'ochli bo'ldi, seniki zaki bo'ldi. Zaki o'tayin. Men zakda o'tiraman. Da. Menga zakli aytadingizmi? Zakli aytadingiz. Voy, sindirma. Sindirma uka, zakda o'tirasan, men beti qancha sindirma. Men zakda o'tiraman, men yog'ochda o'tiraman, qoching. Bo'lmabsan. Sizdan yaxshi bo'lganman. Bo'pti, hatto yonboshlari qolsa men mayt begar qurib chiqaman. Yonboshlari qoladi, o'rtalari. Maytlar anaqa bo'ladi. Bo'pti, men maytlar to'ldirib chiqaman ungacha. Beton bilan to'ldirib. Qarorchi bola keyingi 7-8, 9 videolarimizda uyimizni tashlab qishloq-mishloqlarga borib dekoratsiyalab kelamiz. Shunaqami-ku? Nima qildim men hozir? Sen olib uzatording jinni. Beton chopib turgan, beton qo'yishim. To'g'rimi deyapti? To'ppa to'g'ri. Yaroq shunaqa bola. To'g'ridan ham to'g'ri. Agarda birinchi qismni ko'rmagan bo'lsangiz, uni ko'rishdan oldin ikkinchi qismni ko'rishdan oldin birinchi qismni ko'rib qo'yinglar. Bu ikkinchi qism bo'ladi. Agar tushunib yuboraman desanglar, ikkinchi qismni hozir ko'rib, birinchi qismni undan keyin ko'raveringlar.
Da shunaqa bo'lishi ham mumkin. Lekin meni kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. To'g'ri bola, buni ham o'zining kanali bor. Qiziqarli kontentlar chiqaradi bu ham. Uning kanalining nomi Ahmadaliyev Craft bo'ladi. Yangi ochgan, bunga ham podpiska bosib qo'yishlar juda ham zo'r bo'ladi. 54 ta obunachisi bor. Bola buni bobo kambag'aldagi boy ham shu ukam bo'ladi. Biroz ham menga kattakon yordam bergan. Obunachilar o'sha eslatma 50 ta like'da keyingi videolarimiz ham ukam bilan bo'ladi. Agar o'sha 50 ta like yig'ilib qolsa, nima qilmoqchilik, biz bobo kambag'al ikkinchi qismini tezroq chiqaramiz. Shu videoda kutib qolaman 50 ta tomoshalar. Ular bizning kanalimiz 1 ga yozib qolgan, shuning uchun podpiska bosisham esdan chiqmasin. Bu yerni tosh bilan chiqyapman. Ben de nasıl gördüm? Yok. Mende qizil yotoq bor. Qishloqdan olib keldim. O'zingga qattiq bu uylari. Короче, menga ham tomoni qurish kerak edi-ku. Bo'ldi, ish qilamiz. Men hozir pechkalarim ikkita normal metdi. Sen o'zing yuguryapsan-ku? Sen narsalarni chiqarib tashlashdan bo'laveradi. Hozir qurib oling. Men yotog'ingni sindirib yubordim. Bolta berib turing. Ke. Oldimga kelsang beraman ku. Sendan bolta aylansin. Aylanmaydi, qo'limda turadi. Aylanadi deb. Aylanmaydi. Короче, men hozir uka keyin men senga hali aytgandim-a, keyin ke zo'r narsa borki. Obunachilar men bunga aytgandim-a. Ke. Hali nima deding? Bechkani tayin. Oldingmi desam, ha, oldim deyani. Nima olmading? Qo'y. Chala bor yo'q endi o'zing ishini qilaver. Короче, beka bersam, qo'ysam. Nima qilyapsan? Nima meni shuni o'ylaysan? Bor yo'q qolishini. Ye. O'lib qoldi. Ha, bo'lmasa endi. Shu men hozir maza qilib tarvuz yegan. Tarvuz yo'rar ekanda maza qilib. Tarvuz bu zo'rda, obunachilar aytib qo'ylar bu tarvuz kayfini. Arg'uz. Men hozir Bir bola tarvuz. bu pechkani qayerga qo'ysam ekan? Boshingizga. Boshiga qo'yaymikin? Boshingizga. Buni o'rnidan almashtirish kerakmi? Boshingizga. Yo'q, mashita yaxshi. Boshingizga. Tek turgan uka men ish qilyapti. Siz ish qilmang. Biz lava topsak, tosh bermay qurardik. Baskiga ham tushyapti mashiga. Men go'sht pishiraman endi. Короче, yotoq ikkita bo'ladi. Olaga bayting sen uchun ochib qo'yishinglar. Kirib yotib ko'rsin. Endi men ukamga yordamlashaman. Mening uyimga qancha yordamlash. Deraza ochganmi-ku, deraza? Meni uyim poylab qolasan ekan, men uxlaykan. Eshik o'zingga eshik. Poylamayman. Mana to'saveraman olasiz bunaqa. Yo'q, to'sma. Короче, to'saveraman. To'sma deyapman yaltaysan, biz deraza qum pishiramiz ekan, qumimiz derazamiz qolmabdi. Qumimizni olamiz. Ugol, ya'ni ko'mir. Ugol desa tushunib olasiz. Uni tepasiga qo'yamiz, ugolni ham qo'yamiz. O'zing pishadi. Men endi yog'ochim bormi ekan? 11 ta yog'och versa kerak, senga eshik yasab beraman. O'zim yashaman. Eshik yasayapman, yasaman. Yasayapman. Yasab bo'ldi. Olib tashlab bering. O'zim qo'yaman. Yo'q. Nimaga sen endi g'alati qilib qo'yding? Nimaga? Men tushunmayapman, nima qildim? Men daraxtda nima bu yoq tosh? To'lab qo'yaman. Ana. Mening uyimni o'rni, uning uyi. Короче, men mashina qilib chiqaymikin, uka? Nima deysan? Xohlaganingizni qiling. Yog'och qo'yib chiqaymikin? Normal chiqadi. O'shaniki normal chiqyapti, shunga o'tib. Oching. Yog'oching ham bormi? Yog'och daraxtmas, yog'och. Bo'lsa tashlab ber. Yog'ochmi? Mana. Qani? Qancha?
20 bitta yetib qolarmikin? Taporchi. Tapor o'zini ichiga qoldi. O'zimga yasab olaman obunachilar. Hali ketishiga hali vaqtimiz bor. Tapor. Bizga eng kerakli Men bo'layotgan ketdim. tapor. Qayerga ketding? Daraxt chopib kelaman tugar. Bo'ldi xo'p. Men ungacha o'zimning uyimni rivojlantirib turaman. Bu uyni yopyapti-kan, endi men ham orqasini unaqa qilib to'lab sizdan juda ham zo'r ketdi. Hop, hop, hop. Bizning taporimiz qani? Tomga chiqib oldim. Boshda men nator qo'ygan ekanman-da. Shu ukam quruvchilikda ustolar ekan. Bu bilan ham bir quruvchilar jangini o'tkazishimiz kerak obunachilar. Juda ham zo'r quradi lekin uylarni. Korоче, bu noto'g'ri qo'yilib qoldi. Baby, come on deydi. Korоче, shunaqa. Korоче, noto'g'ri qo'yilib qoldi. Nimaga bilmayman. Shu daraxtni ham olib tashlashim kerak uyim oldidan. Lekin shadir hali ham o'zimga yoqyapti. Juda ham zo'r shadir bo'lgan o'zi. Shu tomoni ham nitoda. Mana bu yog'i bo'ldi. Endi men bu tomonlarni ham qo'rqitsam, ukam o'z uyini bitiray deb qoldi. Shu yog'ini ham qo'yib chiqamiz. Nito qo'yilibdi emas. Ungacha biz qum qo'yib qo'yganmiz, qumimiz ham tayyor qoladi. Nega bu nito qo'yilaveradi? Obunachilar. Ha bo'ldi. Nimaga tun ham otish qiynab ketdi? Obunachilar hali ukam kut qichib endi kun o'tayotgani yoriq qilib qo'ygan ekan. Shuning uchun hozir sizlardan kattakon uzr so'raymiz. Bizning 3-kunimiz ham, ya'ni 6-kunimiz ham o'tib ketgan ekan. Bu o'tishga yoriq qilib qo'yibdi. Shuncha harakatdan nimaga bu videomiz tamom bo'lmayapti? Mayaqga gapirib qo'y, uzrini so'rab qo'ying obunachilardan. Nima qildingsen? Qo'ling qichib. Ketirasizlar. Sizlar bilan yana men o'sha Ablas. Salom. Jinnimiz ham sen daraxt chopib turib charchab qolsan. Bir uxlab bor. Bola buni o'qitib kelamiz shekilli. Xayr, sog' bo'ling. Ukam. Kun qorganini tugamayapti deyman. Xayr, like bosinglar, kerakchi. Like boss.